Joriy yilning 4-iyul kuni soat 7:53 da Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar Bo'ston MFA hududidan o'tuvchi Tor R92 avtomobil yo'lining 2-kilometrida 2005-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Spark rusumli avtomashinani kasbi qarshi yo'nalishda boshqarib ketayotib, yo'lning o'ng chetiga to'xtab, to'satdan orqaga qayrilayotgan vaqtida o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan BYD Son Plus rusumli avtomashina bilan to'qnashib, to'qnashuv zarbidan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli avtomashina bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada esa Spark rusumli avtomashina haydovchisi olgan turli xildagi tan jarohatlari bilan shifoxonada vafot etgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Qarshi shahar huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov oldi surishtiruv harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qilamiz.